Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala'ya hamdü sanalar, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge salatu salamlar bolsun. Sizler bilen haftalık tafsirden bölüyotken dersimizde Vassaffat surasından kılıp geliyotkendik. Hem de ötken seferki sohbetimizde İbrahim aleyhisselam'ın kavmi bilen bölgen vakiyeleri şu bilen bir gelikte ondan keyin oğlu İsmail aleyhisselam bilen birge canlıq soyuş məsələsi barəsində bolub ötkən vaqiyasını ötkən səfər sizlər bilən suhbətləşib ötkən edik. Həm də ondan özümüzə yarışə ibrətlərini çıxarıb alışqa hərəkət qılgən edik. Demək, Peyğəmbərlərini tarixləri Allah Ta'ala ibrət üçün bizlərə bunu keltirib ötkən, həm də Peyğəmbərlərini başıdan ötkən qiyinçiliklər, onlar Allah Ta'alanın yolda qəndi sabır qılgənlikləri, hamda og'ir imtihon sinovlardan keyin Alloh taolo ularga najot bergani hamda ularni ko'p yaxshiliklar bilan siylaganiyu ularga Alloh taolo mana dunyo oxiratda o'zini juda ham ko'plab fazl marhamatlarini berishini aytib o'tganligini demak biz ko'ramiz ekan. Demak, payg'ambarlarning qissasi haqiqatdan Qur'oni Karimning katta bir qismini egallagan. Bu shunchaki bir hikoyalarni aytib o'tishlik emas, balki buni ortidan avvalo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni qalblariga taskin berish bo'lsa, ikkinchidan esa payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni qat'iyatlarini yanada kuchaytirish. Uni ortidan esa albatta din uchun harakat qilayotgan mu'minlarni ham g'ayratlarini oshirish. Negaki din yo'li shunday. Ya'ni u qiyinchiliklar bilan o'rab qo'yilgan. Albatta, uni ortida juda ham katta sabr turadi. Sabrdan keyin esa Alloh taolo beradigan katta mukofotlar bo'ladi. Ana o'sha narsalarni bayon qilishi bilan birgalikda o'sha davrdagi mushriklarga, hozirgi undan keyingi davrlarda ham bo'ladigan kofirlarga ogohlantiruvlar sababi bu din bilan olishuv oqibati yaxshilikka olib bormaydi, balki Alloh taolo o'zi hamda Alloh taoloning askari doim g'olib bo'lib keladi. Mana shu narsalarni Alloh taolo voqiiy misollarda payg'ambarlar tarixi orqali bizlarga hikoya qilib berdi. Ana o'shandan demak, bugun ham payg'ambarlarning ayrim qissalarini sizlar bilan suhbatlashib o'tamiz. Bulardan mana birinchisi 114-chi bo'lgan oyatda keladiki, Alloh taolo aytadi: "Va laqad mananna ala Musa va Harun." Dar haqiqat biz Musa va Harunga marhamat ko'rsatdik dedi. Eng katta marhamat bularga hidoyat hamda payg'ambarlik nasib bo'lishidir. Musa alayhissalomni Alloh taolo payg'ambar qilib tanladi. Musa alayhissalom esa Alloh taolodan akalari Harun alayhissalomni o'ziga yordamchi payg'ambar qilib berishligini so'radi. Alloh taolo bunga ijobat qilib, Harun alayhissalomga ham payg'ambarlikni nasib etdi. Ana o'shandan Alloh taolo bu o'rinda aytdiki, biz Musa va Harunga marhamat ko'rsatgan edik dedi. Wa najaynahuma wa qawmahuma min al-karbil azim. Biz ularni ikkalalarini ham ularga ergashgan qavmlarini ham og'ir bo'lgan qayg'u musibatdan, qiyinchilikdan qutqargandik deb aytadi. Demak, Alloh taolo bu yerda Musa alayhissalom, Harun alayhissalom hamda Banu Isroilni qutqargan narsasini aytib o'tyapti. Bu esa o'sha Fir'avnning qo'lida xoruzor bo'lib qul bo'lib ishlashligiydi. Qul bo'lib yashashligiydi. Alloh taolo Fir'avndan ularni najot berdi. Buni boshqa oyatlarda kengroq bo'lgan va tafsilroq bo'lgan suratlarda aytib o'tgan. Bu oyatlarda esa bu suradagi mana shu oyatlarda Alloh taolo asosiy e'tiborni payg'ambarlarga kelgan qiyinchiliklar u keyin ularga berilgan Alloh taolo tomonidan yordam, nusrat bo'lsin, najot berishlik bo'lsin. Mana shu narsalarni aytib o'tadi hamda bu bilan payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga ishora qilib aytadiki, sabr qiling, oqibat sizlarniki bo'ladi. Mu'minlarga ham buni ortidan demak ishoralar bo'ladiki, sabr qilinglar, albatta Alloh taoloning nusrati sizlarga keladi deb. Shunda mana Musa alayhissalomni ham Harun, ularga ergashgan Banu Isroil mu'minlarini ham Alloh taolo og'ir qiyinchilik o'sha Fir'avnga qul bo'lib yashashdan najot berganligini bu yerda aytib o'tyapti. Va nasarnahum fakanuhumul g'olibin. Alloh taolo o'sha Musa alayhissalom va Banu Isroilga bergan 3-marhamati,
Üçüncü mərhələ. Birincisi Musa alayhissalam Harun alayhissalamı peyğəmbər qılıb Allah Taala yubargan bolsa, ikincisi onları Firavunnu zulmüdən zorvanlıqdan qutqarganlığı. Üçüncüsü isə va nasarnahum, biz onlara nusrat ato etdik deydi. Nusrat ato etdikligi haqiqatan başqa surələrdə kengroq batafsil suratda aytib ötilgan. Banu İsrailni göz öngida Allah Taala onga juda ham ötkizib zulm qilgan. Hatto onun bolalarını öldürgen, özlerini kul kılıp işletken, şimdi adamlarını halak kılıç bilen onların gözlerini kuvantırgen idi. Şunu işare kılıp eyti yaptı Allah Teala. Biz onlara yardım verdik dedi, nusratımızı verdik. Fekânuhumul galibin. Akıbette ise onlar galip oldular. Hakikaten Allah Teala'nı dini galip buladı. Allah Teala'nı mümin bendeleri galip buladı. Bitti hem eyti bitti. Demek ki galip buluştuk. Fakat yine insan birov ustidan g'alaba qilishligi bilan emas, balki Alloh taoloning roziligiga erishlik, Alloh taolo va'da qilgan katta mukofotlarga sazovor bo'lishlik albatta bu ulkan muvaffaqiyatdir. Buni Alloh taolo ko'plab suralarda aytib o'tgan. Mu'minlar hattoki Alloh taoloning yo'lida vafot etib ketadi, jonini taslim qiladi, lekin oqibat esa ularniki bo'ladi. Albatta Alloh taolo bunday bo'lgan holatni juda ham katta muvaffaqiyat deb aytib o'tgan. Hattoki o'sha Fir'avnning qo'lida halok bo'lgan sehrgarlar, ya'ni ular iymon keltirgandan keyin ular aytishadi, xohlagan ishingni qil, biz Allohning dinidan qaytmaymiz, biz mahkam turamiz deganda Fir'avn qattiq tahdid qilib ularni o'ldiradi. Alloh taolo esa o'sha voqeani ortidan oyatlarda bu juda ham katta ulkan muvaffaqiyat ekanligini bayon qilib o'tadi. Ashobul Uhdud voqeasida ham xuddi shuningdek. Ashabul Uhdud'da bala ve bala arkalik Allah Ta'ala'ya yalnız özge iman keltirgen kimseler halak bub getirdi. Lekin Allah Ta'ala bunu artıdan ise meneşun arsa ülken muvaffaqiyat deyip beyan kılıp ötedi. Yani öşendik dünyadaki bu nusrat buluşluğu hem mümkün eken insanlarga asasi buladı. Yani insan ahirette necat tapışı, ahirette muvaffaqiyatke erişi. Bu ise Allah Ta'ala'nın mümin bendelerine kefaletlengendir. Fekanuhumul galibin, ana o'shalar g'oliblardan bo'ldilar deb aytib o'tadi. Ha, haqiqatan Alloh taolo Banu Isroilni ko'z o'ngida Fir'avnni halok qilib, ularni mulklariga ularni ega ham qildi. Va ataynahumul kitobal mustabin. Va ana shundan keyin biz ikkalariga Musa va Harunga ochiq-oydin narsalarni bayon qiluvchi bo'lgan kitob Tavrotni berdik deb aytadi. Tavrot kitobi asli hukmlarni keng suratda bayon qilib bergan, unda pand nasihatlar bo'lgan, Banu Isroil uchun kerakli bo'lgan ma'lumotlarni o'z ichiga olgan kitob edi. Bu esa Alloh taolo tomonidan mana Musa, Harun alayhissalomlarga berilganda Alloh taolo mana shuni marhamat qilib aytib o'tyapti. Va hadaynahumas sirotal mustaqim. Kitob berilgandan keyin esa bularni to'g'ri yo'lga biz yo'llab qo'ydik dedi. Albatta, ularga berilgan Tavrot to'g'ri yo'lni o'z ichiga olar edi. O'sha paytda ular unga amal qilishdi, ular jannatga boradigan to'g'ri yo'lga yo'nalishdi. Hozirgi davrda esa Alloh taolo Qur'onni nozil qildi. Qur'onda insonlarni jannatga yetaklovchi to'g'ri yo'l bordir. Ana o'shanga ergashgan kimsalarni Qur'oni Karim to'g'ri jannat yo'liga yo'llaydi. Va tarakna alayhima fil akhirin. Ana undan keyin Alloh taolo ularga yana bergan marhamat qilgan narsalardan birisini aytib o'tyaptiki, biz ularni, ya'ni Musa va Harunni keyingi odamlarni orasida ularni tillarida yaxshi oqibatlar bilan qoldirdik deydi. Demak, Musa Harun alayhissalomlarni mana biz ham ulardan keyin taxminan uzoq muddatda 3000 yil, 3000 yildan ortiqroq muddatda yashayotgan bo'lsak, bularni biz juda ham hurmat bilan tilga olamiz. Ularni Alloh taolo tomonidan salot salomlar bo'lsin deymiz. Payg'ambarlikka mos bo'lgan hurmat bilan bularni eslaymiz. Demak, Alloh taolo bularga mana shuningdek mukofotlarni berganligi bu Musa va Harun alayhissalomlarga yuqorida aytib o'tgan fazli marhamatlarni sirasida buni ham sanab o'tdi. Salamun ala Musa va Harun. Alloh taolo tomonidan Musa va Harunga salomatlik bo'lsin dedi. Salomatlik dunyoda ham oxiratda ham. Dunyoda esa har qanday o'sha dushmanlar tomonidan bo'ladigan azor aziyatlar, zulmlar bo'lsin. Bu narsalardan Alloh taolo ularga salomatlik tiladi hamda oxiratda bo'ladigan bo'lsa, har qanday azob uqubatlardan ular sog'lom bo'ladilar. Hamda jannatni yuqori bo'lgan martabalariga erishadilar.
Bu Allah Teala tomonidan demak Musa Harun alayhissalomlarga salomatlik tilashdir. Inna kadalika nazil muhsinin albatta biz mana shundek muhsin bo'lgan kimsalarni shunday mukofotlaymiz dedi. Muhsin bo'lgan kimsalar kimlar bular? Ya'ni amallarini puxta ado etadigan, ibodatlarni ham itoatni ham do'ndirib bajaradigan kimsalarni muhsinlar deb nomlanadi. Bu borada payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Jibril alayhissalom bo'lgan suhbatda aytib o'tadilar. Ihson haqida xabar bering deganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam siz Alloh taoloni ko'rgandek ibodat qilishligingiz. Alloh taoloni ko'rmasangiz ham Alloh taolo meni ko'rib turibdi deb, ya'ni Alloh taolo nazorat qilib turganligini his qilib inson amal qilish kerak. Mana shunda u amalni puxta bajaradi va muhsinlar darajasiga erishadi. Biz o'shanday bo'lgan muhsinlarni shunday mukofotlaymiz der. Ya'ni turli bir qancha dunyo va oxiratda ularga manfaati bo'ladigan narsalarni berish bilan ularni mukofotlaymiz. Ularni qattiq qayg'u, musibat, qiyinchilik bo'lgan holatlardan najot beramiz. Imtihonlardan ularni muvaffaqiyatli o'tkazishlik garovini beramiz. Oxiratini ham obod qilib beramiz dedi. Innahuma min ibadina al-mu'minin. Albatta Musa va Harun bizni haqiqiy mu'min bo'lgan bandalarimizdan dedi. Nega unday bo'lmasin? Alloh taolo tomonidan vahiy kelib turadigan bo'lsa, u insonlar Alloh taolo bilan gaplashgan bo'lsa, mana Musa alayhisalom Alloh taolo bilan o'zi bilan gaplashgan, to'rt tog'ida gaplashgan. Ana o'shanday bo'lgandan keyin u kishini iymoni tog' barobarida bo'ladi. Ana o'shandek to'liq komil iymonli bo'lgan bandalarimizdan edi deb Alloh taolo ularni haqiqiy mu'min bo'lganligini sanab o'tyapti. Ana undan keyin Ilyos alayhissalom haqida bizlarga ma'lumot beradi. Va inna Ilyosa minal mursalin, ya'ni Ilyos ham yuborilgan payg'ambarlardan edi deb keltirib o'tadi. Demak, yuqoridagi bo'lgan oyatlarda Alloh taolo bizlarga Nuh alayhissalomni, Ibrohim, Musa alayhissalomlarni qissalarini biroz aytib bergan bo'ldi. Bular alohida shariat olib kelgan payg'ambarlar hisoblanadi. Undan keyin mana zikr o'tadigan payg'ambarlarga esa Alloh taolo mustaqil bo'lgan suratda shariat bermagan, balki ular o'zlaridan oldingi bo'lgan shariatlar bo'yicha amal qilgan payg'ambarlar ekanligini aytib o'tiladi. O'shalardan birisi mana Ilyos alayhissalom. Va inna Ilyosa minal mursalin, Ilyos payg'ambarlardan bo'lganida deb aytib o'tadi. Payg'ambarlardan bo'lgani, u kishi Musa alayhissalomni izdoshlaridan bo'lgan, Banu Isroilga yuborilgan payg'ambarlardan birisi edi. Banu Isroil ayrim shirk ishlariga kirib ketib qoladi. Ularga Ilyos alayhissalomni payg'ambar qilib yuboriladi. Shundan aytdiki, "Id qala liqomihi alatattaqun." O'zini qavmiga Allohdan qo'rqmaysizlarmi deb aytgan vaqtini eslang dedi. Ha, haqiqatan payg'ambarlarni hammasi insonlarni taqvoga chaqirgan. Alloh taoloni yolg'izlashga chaqirgan. Shu yerda ham mana qavmiga nisbatan aytayaptiki, Allohdan qo'rqmaysizlarmi? Atad'una ba'lan va tadaruna ahsanal xoliqin. Ya'ni sizlar bu ba'alga, ba'al ulardagi shu but edi, sig'inayotgan haykal edi. Ana o'shanga duo qilasizlarmi? O'shanga ibodat qilasizlarmi? Butun narsalarni yaratuvchisi bo'lganda ham go'zal yaratuvchisi bo'lgan zotni tark etib, sizlar qayerdagi bo'lgan butlarga ibodat qilasizlarmi deb Ilyos alayhissalom Banu Isroilga nisbatan aytayapti. Banu Isroil har xil bosqichlarni boshidan kechirib o'tgan, ba'zan Musa alayhissalom bilan birga bo'lgan paytida tavhidda bo'lgan vaqtlari bo'lgan. Shu bilan birgalikda ular buzoqqa sig'inishib ketib qoladi Musa alayhissalom davrida ham. Undan keyin tavba qilishadi. Yana ora-orada ularda mana shuningdek holatlar sodir bo'lib turadi. Ya'ni shirkka botib qolgan o'rinlari. Ya'ni Banu Isroilga mana shuningdek shirkka botib qolgan paytda ularni tavhidga chaqirib, Ilyos alayhissalom da'vat qiladilar. Alloh robbakum va robba abaykum al-avvalin. Ya'ni yaratuvchilarni eng go'zali sizlar. Bu but foyda ham zarar ham bermasa, sizlarga ijobat qilmasa, hech narsalarga aloqasi bo'lmasa, qanday qilib bunga sig'inasizlar u? Sizlarni go'zal suratda yaratgan, bo'lib hammalaringiz, hamma yo'qlaringizni boshqarib turadigan, hamma narsalaringizni keragicha berib turadigan zotni, ya'ni robbilaringiz hamda avvalgi ota-bobolaringizning robbisi bo'lgan Alloh taoloni tark etasizlarmi deb, demak, qavmga bu Ilyos alayhissalom aytib o'tadi. Demak, payg'ambarlar qavmiga har xil da'vatlarni qilishgan.
Ya'ni da'vatlarni qilishgani o'sha kitoblarni olib kelgan bo'lsa kitoblar orqali, hujjatlar bilan, shuningdek aqliy dalillar bilan ham ularga da'vat qilishgan. Mana bu aytib o'tganligi aqliy bo'lgan dalil. Qanday qilib sizlar bu hech narsasi yo'q bo'lgan, foyda zarar bermaydigan, quruq bir tosh bo'lgan bir butga sig'insanglaru, sizlarni go'zal suratda yaratib qo'ygan, sizlarni robbilaringiz bo'lgan, ota bobolaringizni ham robbisi bo'lgan Allohni tark qilasizlarmi deb bu o'rinda ularni aqliga ishora qilib, aqllaringiz bormi? Qayerdan bu narsalarga sig'inyapsizlar deb aytib o'tadi. Qavm nima qildi undan keyin? Qavmlardagi bo'lgan holat, ya'ni payg'ambarlarni yolg'onchiga chiqarishadi. Ochiq-oydin hujjat dalillarni keltirgan taqdirda ham ular payg'ambarlarni yolg'onchiga chiqargan. Fakazzabu fa innahum la muhdarun. Uni payg'ambarni yolg'on desan deyishdi. Aytilgan narsalarga ishonishmadi, unga ergashmadi, uni qabul qilib iymon keltirishmadi. Fa innahum la muhdarun. Alloh taolo aytadiki, albatta ular hali qiyomatda hisob kitob uchun hozir bo'lib turadilar. Bular hali bunday qilgan ishlarga javob beradilar dedi. Ya'ni nahot ekan payg'ambar ularni o'zlarini qavmda orasidan chiqqan bo'lsa, ularga chiroyli muomala qilgan bo'lsa, yolg'on gapirmagan, ya'ni payg'ambar oldin qavm bilan birga yashagan bo'ladi. Odamlar payg'ambarni har xil holatlarda sinab ko'rgan bo'ladi. Ular oddiy bo'lgan muomalatlarda yolg'on gapirmasa qanday qilib Allohga bo'lgan da'vosida yolg'on gapiradi? Mana shundan Alloh taolo ularga qattiq-qattiq tanbih berib aytdiki, hali qiyomatda sizlar bu qilgan ishlaringizga qattiq javob berasizlar dedi. Ayni bu voqea Makka mushriklari bilan ham sodir bo'layotgandi. Bu oyatlarni keltirish orqali Alloh taolo Makka mushriklariga ham takki berib o'tadi. Sizlar ham aqllaringiz bormi? Payg'ambarni tark qilib, unga ergashmasalaringiz, u sizlarni chaqirayotgan tavhidni qabul qilmasalaringiz, butlarga, toshlarga, boshqa narsalarga sig'inib yotsalaringiz deb ayni mana shu oyatlar bilan Alloh taolo ularga ham ishora qilib o'tyapti. Demak, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga aytib o'tganligi, sizgina bu holatga uchramayapsiz odamlardan. Oldingi payg'ambarlar ham xuddi shu holatga uchragan. Nuh alayhissalom bo'lsin, mana Ibrohim alayhissalom bo'lsin, ana undan keyin Muso alayhissalom akalari Harun bilan birga, mana endi Ilyos ham ayni shu muammo odamlarda Alloh taoloni yakka yolg'izligini qabul qilmasdik. Alloh taoloni o'zgagina sig'inib ibodat qilmasdik. Alloh taolo insonni yaratgan bo'lsa, rizqini bergan bo'lsa, har tomondan insonga nima kerakli bo'ladigan bo'lsa shuni muhayyo qilib bergan bo'lsa, aql tafakkur berib insonga uni boshqa mahluqotlardan afzal qilib qo'ygan bo'lsa-yu, u inson bunday Rob taolodan yuz o'girib qayerdagi bo'lgan narsalarga sig'inib ketadigan bo'lsa, ana o'shandan Alloh taolo, demak Nuh alayhissalomni hayoti, undan keyin payg'ambarlarning hayotini bir tekshirib ko'radigan bo'lsak, o'qib o'rganib ko'radigan bo'lsak, ayni muammo odamlardan sodir bo'lyapti. Hozirda ham ayni odamlar butlarga sig'inadiganlar bir toifa bo'ladigan bo'lsa, ya'ni yer yuzida katta bir toifani tashkil qiladigan bo'lsa, yana undan tashqari mol dunyoga sig'inayotganlar, o'zini havoyi nafsiga sig'inayotganlar, ana o'shancha shularni hammasi Alloh taoloni o'zlariga Rob deb bilmasdan, Alloh taoloniga itoat qilib, unga ibodat qilmasdan qaytdagi bo'lgan narsalarga bog'lanib, o'sha narsalarga suyanib oladi. Bu demak odamlardagi mana shu eskidan tekkan dard ekan bu narsa. Illa ibadallohil muxlasin, albatta Alloh taoloni xolis bo'lgan bandalari bunday emas dedi. Birinchidan, ular Alloh taoloni tark etib boshqa narsalarga sig'inmaydi. Ikkinchidan, payg'ambarlarni payg'ambar deb qabul qilib iymon keltiradi. Uchinchidan esa ular kofirlar kabi qiyomat kunida Alloh taoloning huzurida qattiq hisob kitobga duchor qilinmaydilar. Ana shuning uchun Alloh taolo bularni istisno qilib qo'ydi. Alloh taoloning xolis bo'lgan bandalar kimlar? Mu'minlar. Qaysi bir qavmdan bo'ladigan bo'lsa ham, qaysi bir payg'ambarni ergashuvchilardan bo'ladigan bo'lsalar ham, bular mu'minlarni Alloh taolo bularni xoslab aytdiki, Alloh taoloni bo'lib ham xolis bandalar dedi. Ya'ni yolg'iz Alloh taoloni o'ziga ibodat qiladigan bandalarga bunday holatlar duchor bo'lmaydi. Va tarakna alayhi fil akhirin. Shuningdek, yuqoridagi payg'ambarlarga aytib o'tilgan holat biz u kishini keyingilarni og'zlarida, keyingilarni nazdida biz yaxshi maqtovlar bilan tark qildik dedi.
yuqoridagi payg'ambarlarda ham ayni mana shunday iboralarni aytib o'tgan edi. Ya'ni ular haqiqatdan Alloh taolaning xolis bandasi bo'lganligi, ularni keyingi avlodlarda yaxshilik bilan esga olinishligi va ularga Alloh taolo tomonidan qutlovlar bo'lganligi aytib o'tilgandi. Bu narsa Ilyos alayhissalomda ham ayni mana shunday takrorlanyapti. Va tarakna alayhi fil akhirin, demak biz u odam borasida keyingilarda nazdida yaxshi maqtovlar bilan u odamni esdaligini qoldirdik deydi. Nimaga? Bunday esdalik qoldi chunki u zot birinchi payg'ambarlardan bo'lgandi, shu bilan birgalikda Alloh taoloning yo'liga odamlarni da'vat qilib, ana o'sha yo'lda u yo'lga hayotini bag'ishlagan edi. Shundan Alloh taolo ularni esdaliklarini olib qoldi bu yerda. Salomun ala Ilyasin, demak Ilyasin ayni o'sha Ilyosni o'zi, bu ajamlarning ismi bo'lgandan ana shunday suratda arablarda keltirib o'tiladi. Ilyasin bir qiroatdasi Aliyasin deb aytib o'tilgan Yasin oilasiga yoki Yasinning o'ziga Alloh taolo tomonidan qutlov bo'lsin dedi. Haqiqatan Alloh taolo kimga qutlov beradigan bo'lsa, Alloh taolo o'zi unga tilayapti-da, unga salomatlik bo'lsin dedi. Buni Alloh taolo o'zi tilayotgan bo'lsa, unga salomatlik bo'lsin deb, o'sha salomatlikni Alloh taoloning o'zi bermaydimi? Albatta beradi. Shuning uchun Alloh taolo kimga salom yo'llagan bo'lsa, albatta uni Alloh taolo har tomondan saqlaydi, har tomondan salomat qiladi. Inna kadalika najzil muhsinin, biz mana shuningdek muhsin bo'lgan bu zotni ham muhsin deb nomladi. Sababi hayotini shu Alloh taoloning yo'liga da'vat qilishlikka tikkan edi, shunga bag'ishlagan edi. Ana o'shandan bu amalni puxta suratda bajarganligi uchun Alloh taolo bu kishini muhsinlar deb nomladi, muhsin deb nomladilar. Ana o'shandek har zamonda bo'lsin muhsin bo'lgan kimsalarni Alloh taolo mana shunday mukofotlaydi. Qanday qilib salom yo'llaydi? Keyingilarni og'izlarida, keyingilarni nazlarida yaxshi maqtov bo'lgan so'zlarni qoldiradi. Mana aytaylik, qancha muhsin o'tgan odamlar bor, olimlar bor, bunday aytgan imomlar bor. Bularni hozirgacha mana ummatimizda eslaydigan bo'lsak, yaxshilik bilan eslamaymizmi? Albatta bular muhsinlar bo'lganda o'zini sohasida puxta, juda ham Alloh taologa o'zlarini hayotlarini bag'ishlagan kimsalar bo'lganda, shuning uchun bularni ana shunday maqtovlar bilan tilga olamiz. Alloh taolo ularga mana shunday mukofotlarni ato etamiz deb aytib o'tyapti. Innahu min ibadinal mu'minin. Albatta Ilyos alayhissalom ham Alloh taoloni haqiqiy bo'lgan mu'min bandalarimizdan deb aytib o'tadi. Payg'ambar bo'lgandan keyin Alloh taolo tomonidan vahiy kelsa, u zot Allohga yaqinligini doim his qilib turadi-ku. Vahiy kelayotgan tomonni yaxshi biladi-ku. Demak, o'shandan bular haqiqiy mu'minlar bo'ladi. Demak, Alloh taologa insonda qanchalik darajada yaqinligi bo'ladigan bo'lsa, inson Alloh taoloning qurbatini ham, yaqinligini ham shunchalik his etadi. Va inna lutal minal mursalin. Ana undan keyin Alloh taolo yana boshqa bir payg'ambarni bizga qissalarini aytib o'tadi. Bu esa Lut alayhissalom edi. Lut alayhissalomning qissalari Qur'onda ko'p o'rinlarda kelgan. Bu kishini qavmi kim ekanligi, ular nima bilan shug'ullangan ekanligi ma'lum va mashhur endi bu narsa. Qanday ularning oqibati bo'lganligi ham boshqa oyatlarda aytib o'tilgan. Shundan Alloh taolo Lut alayhissalomni aytib o'tyapti. Laminal mursalin. Bu kishi ham payg'ambarlardan bo'lganda, Lut alayhissalom Ibrohim alayhissalomning akalarining o'g'li bo'lgan, jiyanlari bo'lgan. Lut alayhissalom Ibrohim alayhissalomga iymon keltirib, shu bilan birgalikda Ibrohim alayhissalom Nasora ayollarini olganda, Lut alayhissalom jiyanlarini olib turib, Iroqdan Shom tarafga Baytul Maqdis tomoniga qarab boradi. Borgandan keyin esa Lut alayhissalomni Alloh taolo Sadum qishlog'iga, ya'ni hozirdagi Yordaniyadagi o'sha o'lik dengiz atrofidagi bo'lgan joyga payg'ambar qilib yuboradi. Bu kishi Ibrohim alayhissalomga tobi bo'lgan payg'ambarlardan bo'lgan. Ibrohim alayhissalomni risolati bilan Sadum qishlog'iga boradi. Yetta odamlar mushrik bo'ladi, shirk keltirishayotgan bo'ladi, shu bilan birgalikda insoniyat jirkanadigan katta bir og'ir gunoh ishni sodir etayotgan bo'ladi. Oxiri bu kishi yillab da'vat qiladi, birontasi iymon keltirmaydi. Faqat o'zini qizlari iymon keltiradi. Yana atrofda bo'lsa bitta yarimta iymon keltiradi bo'ldi qolganlar. O'sha gunoh fohisha ishiga botib ketgan. Shu bilan payg'ambarni ham e'tirof etishmaydi, unga iymon ham keltirmaydi. Alloh taoloni o'ziga yolg'iz ibodat ham qilishmaydi. Mana shunday jinoyatlarda jamlanganligi uchun Alloh taolo u qavmni halok qilib yuboradi. Halok qilgandan keyin payg'ambarga ergashganlar qaytdi qoldi endi. Qavmiga halokat keldi bo'lib ham
juda ham og'ir halokat keladi ularga. Alloh taolo ularni Jibril alayhissalomga aytadi. Jibril alayhissalom qishlog'ini ko'tarib osmondan pastga uloqtiradi. Uni ortidan esa ularni boshiga toshlarni yog'diriladi. Xullas kalom qattiq azoblar bilan ular halok bo'ladi. Lekin Alloh taolo Lut alayhissalomni va u kishiga ergashgan mu'minlarni qutqarib qoladi. Idna jaynahu ahla vajma'in. Esling vaqtiki biz Nuh Lut alayhissalomni va oilasini, oilasidan albatta ayoli mustasno, sababi ayoli o'sha Lut qavmiga, Lut alayhissalomni qavmiga qo'shilib ketgan edi, u kishining sirlarini ularga oshkor qilib berardi, ana shundan birgalikda halok bo'lib ketadi. Ularni hammasiga biz najot berdik dedi. Demak, muhim bo'lgan oyat, bu oyatdagi muhim bo'lgan o'rni payg'ambarga najot kelishligi va payg'ambarga iymon keltirgan ergashganlarga ham Alloh taolo tomonidan yuborilgan balodan qutqarish berilishligi, najot berilishligi, shuni Alloh taolo bayon qilib o'tyapti. Bu o'sha sahobalarga, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam davrida o'z zotga iymon keltirib ergashib amal qilayotgan sahobalarga xushxabar edi. Mabodo Makka mushriklarga balo keladigan bo'lsa ham Alloh taolo sizlarga alohida silovini beradi. Sizlarga marhamat qilib o'zi sizlarni qutqarib qoladi deb. Demak, ularga bir tasalli ham edi bu narsa. Illa ajuzan fil g'obirin va lekin o'sha qolgan odamlarni orasida Lut alayhissalomni ayoli ham birga qolib ketdi dedi. Demak, payg'ambarning ayoli bo'lsa ham unga yuqmagan ekan. Payg'ambarning ayoli bo'lsa ham o'nglanmagan ekan. Demak, inson inson bilan uzoq muddat yashashligi ikkalasi bir xil bo'lishligi yoki bir xil yo'nalishda bir xil bir-biriga yaqin bo'lishligini doim ham anglatib bermasa ekan. Albatta Lut alayhissalom ayolini da'vat qilgan, lekin ayoli ularga qo'shilib ketganda qizlari Lut alayhissalom o'zlari o'sha iymonda mustahkam sobit qadam bo'lib qolishgan. Thumma damarna al-oxirin. Ana oqibat nima bo'ldi? O'shunday jinoyat ishlari bilan shug'ullangan odamlarni biz vayron qilib yubordik dedi. Wa innakum latamurun alayhim musbihin. Ana undan keyin Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam orqali mushriklarga Alloh taolo xitob qilib aytayaptiki, sizlar ularni ustidan ertayu kech yo'lda o'tasizlar u dedi. Va billayli afala taqilun. Ha? Ya'ni ular, ya'ni Makka deyi kimsalar Shomga tijorat safari bilan safar qilishardi yozda. Shomga borish yo'lida Iordaniyadan o'tishadi. Iordaniyada esa aytib o'tganimizdek, O'lik dengizi bor. O'lik dengizi ayni o'sha Lut alayhissalomning qavmi halok bo'lgan joyda paydo bo'lgan holatda bo'lgan bir ko'l. Ana o'sha joydan sizlar o'tasizlar u dedi. Ertayu kech o'tasizlar, ya'ni yaqqa o'tayotganda ham, buyoqqa qaytayotganda ham o'sha joylarda yaqin o'tasizlar. Afala taqilun, ey odamlar, tafakkur qilib ko'rmaysizlarmi? Aql yuritib ko'rmaysizlarmi? Bularga qissasi mashhur, u joylarda u narsa asoratlari ham bor, bu narsalar haqida ularda mushriklarda ma'lumotlari ham bor. Nahot ekan sizlar bu borada tafakkur qilmasalaringiz, aql yuritmasalaringiz, ya'ni inson o'zini oqibati bo'lgan oxiratida aql yuritmasa, u nima deb aql yuritishi mumkin? Shundan Alloh taolo ularni malomat qilib, aql yuritmaysizlarmi yoki aqlsizmisizlar degandek aytib o'tyapti. Demak, bu payg'ambar Lut alayhissalomning qissasini keltirishda ham asosiy urg'uni Alloh taolo u kishiga najot berganligi, u kishi bilan birga bo'lgan mu'minlar ham najot topdi, lekin qavm kofir mushrik bo'lgan kimsalar esa halok bo'lib ketdi. Mana shu narsani qisqa bo'lgan suratda Alloh taolo bayon qilib o'tdi. Ana undan keyin Alloh taolo Yunus alayhissalomning qissasiga to'xtalib o'tadi. Yunus alayhissalom ham ayni Naynavo shahrida Banu Isroilga yuborilgan payg'ambar bo'ladi. Oshuriylar o'sha Banu Isroildan katta bir adadni asir qilib olgan, ular asirlikda yashardi. Yunus alayhissalom ularga payg'ambar bo'lib Alloh taolo tomonidan yuborilgan edi. Yunus alayhissalom boshqa qissalarda keladi. Bu kishini batafsilroq bo'lgan suratda hayotlari qavmi da'vat qiladi. Lekin qavm iymon keltirib ketavermaydi. Oxiri bu kishi g'azablanadi. 3 kundan keyin azob kelishligini va'da qilib, 2 kun o'tgandan keyin qavmni tashlab chiqib ketadi dedi. Shuni qissasini Alloh taolo qisqaroq bo'lgan suratda bizga aytib o'tyapti. Yunus alayhissalom ham payg'ambarlardan bo'lgandi. Ya'ni Musa alayhissalomni izdosh bo'lgan payg'ambarlardan birisi, Tavrot bilan Inso Tavrotga odamlarni chaqiradigan payg'ambar bo'lgan edi. Iz abaqo ilal fulkil mashhun. Ya'ni esling ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Yunus alayhissalom narsalar bilan, odamlar u mol-mulk bilan to'ldirilgan o'sha kemaga qarab
qaçıb baradılar deydi. Şaşıb bardılar şu cəyə. Yəni, qalmını təşləb, başqa cəyə qarab yönəldi bu kişi. Get maxşıb oldu. Yəndi, o kişi qalmı bilən birgə turuş gərək edə. Da Allah dağla o kişi geçikişə izin bir günü geçə. Ləkən, Allah dağlanın izini kütməzdən, qalmı şun deyib bu gən halətdə, ularını təşləb də, boldu bu yağı ki, Allah dağla üzrümünü qəbul qıladı deyə. Məqsəddə bu kişi adamlarını təşləb, yəndi bunlar ki, gələdi yomuz, azab gələdi deyib, cayını təşləb durub getkən boladı. Şundan əbəqa kəliməsini aytib ötdü. Əbəqa deyəni, qaçdı deyən mənasıda boladı. Yəni, ruxsatsız getib qaldı deyəni. Fəsəhəmə fəkəni minəl mudhadın. Keyin qısqaraq qılıb gəltirib ötdü. Bəttə, demək ki, məgə baradı, o kişinin alıqlar ap getişədi, yoldu, qatlıq tolqıllar bu gəndən ki, xul vəskəlam, bir adamını kemədən boşatışlərgə toru kep qaladı. Yəni, suluki təşləb yubarışgə toru kep qaladı. Şunda adamların ortasında qura təşləşədi. Yəni ki, məni yengillətişlik üçün kimdənlər qutuluş gərək. Şunda Yunus aleyhisselam gə qura düşədi. Fəsəhəmə qura təşləşkəndi. Fəkənə minəl mudahadiyin. Bu Yunus aleyhisselam ütküzgərlərdən bol dedi. Demək, qura gə çürüb qaldı. Bu kişinin dəngiz gə ulaqdırılış gərək. Yəni, həməs Allah da olan tədbir bilən bol yəbdi. Yəni, o kişi bir ütkə çıxışı, Allah da bir körsətib qoymaqçı bol dedi. O kişi gə bir qatar, Allah da olanı buyruğu mühüm ikənliyini bir istətib qoymaqçı boldu da, mənə şündik tədbirlərini Allah Ta'ala özü əməlgə aşırıb bir yəbdi. Fəl təqaməhul xud və huva mülim. Kiyin öşəcəyid özdə kit gelib bu kişini yütədi. Yütədi, yib getmədi, bəlkə yüttü. Yütkəndə o, bu nərsə o kitkə azuqa bu məgən. Yəni, o kişini səqləb berədiyən bir həbisxana bu gən, xalas kitdi içib yetdi. Və huva mülim, yəni, Yunus aleyhisselam haqiqatdan malomat qilinishga loyiq bo'lgan ishni sodir etgan edi. Shuning uchun bu kishi kitga Alloh taolo yutirib qo'ydi. Bekordan bo'lgani yo'q bu narsa deb aytib o'tyapti Alloh taolo. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hadislarni birda aytib o'tadi. Ya'ni hech qaysi bir kimsa men Yunus ibn Mattadan ko'ra yaxshiroqman deb aytmasin deb aytadi. Yunus ibn Matta bu kishi payg'ambar bo'lganlar. Buni Yunus aleyhisselam. To'g'ri mana shu yerda o kişi özünü şünçelerine suyanıp, tamam indi kavmini şünçe davet kıldım, davet kıldım, onlar kabul kılmadı. İndi azap gelir diyor, beni özüm tadarikimi kör edip, Allah Ta'ala'dan hala izin kemesinden turu çıkıp gitip kalatdı. Yani üşende ben her nesede Allah Ta'ala'nı buyruğunu raya kılıyıp ben deyip, bro, Yunus Aleyhisselam'dan göre yahsı rahman deyip, eğitip ötmesen deyip, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eğitip ötediler. Ne bu günde hem bu kişi peygamber, yani o kişiden sadır bu gün nersi için Allah Ta'ala bana şündik, çare gördü o kişiye. فَلَوْلَ أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ Yani o kişi indi kit yutup yubardı, kitini içi de yatıptı hazır. Eğer indi o kişi köp tasbih aytuvchilardan bo'lmaganda edi, deb Allah Ta'ala aytib o'tdi. Tasbih aytuvchilar, yani köp ibadat qiluvchilardan bo'lmaganda, Allah Ta'ala'nı köp yodiga oladigan, Allah Ta'ala'nı köp tasbih aytib poklovchilardan bo'lmaganda edi. لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ لَيَوْمَ يُبْعَثُونَ Qiyomat kunigacha shu kitni qornida oziq qilib ketgan bo'lardi dedi. Demak, Alloh taolo bu yerda u kishiga najot bermoqchi. Najot berishligi u kishini oldindan qilib o'tgan ibodatlari, Alloh taologa qilgan qurbatlari, Alloh taoloni poklashi mana shu narsalarga bog'liq qilib qo'ydi. Alloh taolo demak bu kishiga najot bermoqchi ekan, najot berishiga sabab u kishi avvalda ko'p ibodat qilgani. Alloh taoloni ko'p yodga olgani, u zotni ko'p poklagani ekan. Demak, shuningdek, ya'ni inson kengchilik bo'lgan mahalda Alloh taoloni ko'proq yodga oladigan bo'lsa, Alloh taolo unday bandani qiyinchilik boshiga tushgan paytida yodga olar ekan. Hadis sharifda ham keladi-ku, ta'arruf ilallohi fil raxo ya'rifka fi shidda, ya'ni Alloh taoloni sen kengchilik bo'lgan paytda tanigan. Bemalol bo'lgan paytingda Alloh taologa ko'p ibodat qilgan, nafl ibodatlar qilgan, mana nafl ibodatlar qilish borasida ham aytib o'tadiku hadis sharifda. Ya'ni hadis qudusiyda keladi, men bandalarim menga eng qurbat hosil qiladigan narsasi farz amallarni bajarish bilan bo'ladi dedi. Keyin banda nafl ibodatlarni qilib davom etaveradi, hatto men uni yaxshi ko'rib qolaman. Agar yaxshi ko'radigan bo'lsam, uni yuradigan oyog'i, ishlaydigan qo'li, ko'radigan ko'zi, eshitadigan qulog'i bo'lib qolaman degan. Ya'ni shu a'zolarning hammasini to'g'ri yo'lga men o'zim yo'naltirib qo'yaman degan ma'noda. Agar mendan biron narsani so'raydigan bo'lsa, albatta beraman.
meni panohim istaydigan bo'lsa panohimga olaman deb hadis sharifda aytib o'tadi. Mana Yunus alayhissalom Alloh taoloni ana shunday eslab yurgan bu voqea tarixiy mana hayotiy bo'lgan misol. Alloh taolo bu kishiga o'sha narsa sababli najot beryapti. Najot berishligi dunyodagi azob uqubatdan najot berishligi yoki qiyin holatdan najot berishligi bo'ladi. Eng asosiy muhim bo'lgan inson o'shanday o'tkazadigan bo'lsa oxiratdagi azob uqubatdan najot berishligi eng kattaroq muhimroq bo'ladi undan ham ko'ra. Demak Alloh taolo insonga dunyoda ham oxiratda ham najot berar ekan, unga yaxshiliklarni ko'p nasib etar ekan. Bu yerda mana u kishi o'sha tasbih aytuvchilardan bo'lganligi uchun ibodat qilin tasbih deb nafl ibodat qilishda ham tasbih deb aytiladi. Ya'ni xullas kalom ko'p ibodat qiluvchilardan bo'lmagan deydi. Qiyomat kunigacha o'sha kitni qornida qolib ketgan bo'lardi deb Alloh taolo ta'kidlab aytib o'tyapti. Demak bu esa ishora, ya'ni hammamizga ishora, yaxshilikda Alloh taoloni ko'proq taniylik. Alloh taolo bizni qiyinchilik boshimizga tushgan paytida tanir ekan buni. Bunda hayotda misollari judayam ko'pdir. Fanabadnahu bil aroi va huwa saqim. Keyin Alloh taoloni buyrug'i bilan kit bir necha kun kitni og'zida qoladi. Shundan keyin aro, ya'ni yaydoq bo'lgan joyda aytadi, ya'ni daraxtlar ham yo'q, kimsasiz bo'lgan keng bir sahro sifat bo'lgan joyga yaqin qirg'oqqa borib tashladi. Fanabadnahu dedi Alloh taolo. Kit uni chiqarib tashlamadi, balki biz uni o'sha joyga otdik dedi Alloh taolo. Demak, kit Alloh taoloning buyrug'i bilan o'sha joyga olib borib chiqardi. Demak, aytib o'tganimizdek, bu narsalar hammasi Alloh taoloning tadorigi bilan bo'lyapti. Va huwa saqim. Albatta, kitni ichidan chiqqandan keyin odam nimjon holatda bo'lib qoladi, zaif bo'lib qoladi. Va ambasna alayhi shajaratan min yaqtin. Ana biz u odamga, ya'ni Yunus alayhissalomga yaqtin deb oshqovoq daraxt deb aytilayotganligini sababi yaqtin deb aytib o'tiladi. Uni barglari katta bo'ladi. O'sha joyda u kishiga soya salqin bo'ladi endi. Demak, nozdan chiqqandan keyin tashqarida biroz endi quyosh birdaniga tushsa bo'lmaydi. Shuning uchun u kishiga biz oldindan tayyorlab qo'ygandik, o'shanday bo'lgan daraxtni soyasi kelib yotadi. Mana shu bilan Alloh taolo bu Yunus alayhissalomning qissasini tugatdi. Bu yerda muhim bo'lgan narsa, ya'ni Alloh taolo tomonidan najot bo'lishligi. Haqiqatan inson imtihonstonga yo'liqadi, Alloh taoloning buyrug'ini bajarish kerak, bajarmasa toki payg'ambar bo'ladigan bo'lsa unga ham Alloh taolo chora ko'rdi. Demak, har bir inson Alloh taoloning buyruqlaridan uzoqlashib ketadigan bo'lsa, unga nisbatan chora ko'rilar ekan. Shuning uchun inson tavba qilishligi, yaxshi amallarni ko'p qilishligi u ko'riladigan chorani yengilroq bo'lishiga sabab bo'lar ekan. Chora umuman ko'rilmasligi emas, ba'zan o'sha chora ko'rilsa ham uni yengilroq, tezroq bitishiga sabab bo'lar ekan. Va arsalnahu ila 100000 nabiy yazidun, ya'ni biz bu kishini undan keyin chiqqandan keyin yana payg'ambarligini davom ettiradigan bo'ldilar. 100000 yoki undan ko'ra ortiq odamga yana payg'ambar qilib yubordik. Ya'ni o'sha qavmiga borib da'vatini davom ettirdi. Fa amanu, ular payg'ambarga iymon keltirishdi, chunki u chiqib ketayotgan paytda iymon keltirishgan edi. Payg'ambar Yunus alayhissalom ularni iymon keltirganligini bilmasdan chiqib ketgan edi. Ha, yana borib ularni da'vat qiladi, tamam, endi ular iymon keltirishgan. Famattanahum ila hin, ularni endi Alloh taolo halok qilmasdan o'sha azob kelgan paytida, ya'ni ular shunday bo'ladiki, 3 kunda azob keladi degandan keyin ular 3-chi kuni payg'ambar ko'rinmay qoladi. Demak, chiqib ketib qopti, endi azob kelar ekan deb azob alomatlari endi boshlanayotgan paytida qavmni kattalari aqllilik qilib o'zlari yo, bola chaqalar yo, ayollar yo, mol, qo'y, echkilar hammasini katta bir sahro bo'lgan joyga olib chiqib, o'sha joyda alohida Alloh taologa qattiq yolvorishadi. Ana o'shandan bularga kelayotgan azob to'xtaydi. Ana undan aytib o'tdiki, famattanahum ila hayin, ularni bir muddatlargacha ularga hayotni berib qo'ydik, ya'ni hayotda yashatib qo'ydik dedi. Bo'lmasa ularni halokat butunlay hammasini olib ketishi mumkin edi. Demak, mana shu Yunus alayhissalomning qissasi aytib o'tganimizdek, Alloh taolo ularni saqlab qolganligini sababi ular iymon keltirib Alloh taoloning o'ziga qaytganliklari. Alloh taoloning o'ziga yolg'iz iloh deb iymon keltirganlari uchun bo'ldi bu narsa. Ey Makka mushriklari, istamaysizlarmi shunday bo'lgan holatni sizlar deb go'yanki Alloh taolo bunday qissalarni ularga keltirib o'tyapti, ya'ni hayotiy voqealar sifatida. Mayli, subhanaka allohumma va bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastag'firuka va natubu ilayk. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما.
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelgü seferde inşallah As-Saffat suratının ahir geçe tahsil kılıp ötemiz.